Assalomu butun yurtdoshlarimiz, tindoshlarimiz. Ozgina odam ko'paysin. Manakay, men hozir ertalabki har xil videolarni ko'rdilaringiz. Afg'on va mana bu Afg'on bilan O'zbekiston chegarasidagi Surxondaryo viloyati Termiz shahridagi Xariton ko'prigining yonidagi har xil video tasvirlar va boshqa narsalarni ertalabki butun misol kanallar deymizmi, boshqami, hamma joyda tarqalib ketdi. Vahimaga tushdi ko'p insonlarimiz va yurtdoshlarimiz. Vahimaga o'rin yo'q. Chunki mana hozir men keldim. Boshqa blogerlarimiz ham kelishyapti. Mana yaqinroq qilishga harakat qilaman. Mana vahimaga o'rin yo'q. Hamma narsa o'z joyida, Allohga shukr. Davlat xavfsizlik xizmati deymizmi va davlatimizning tegishli tashkilotlari o'z vazifalarini o'z vaqtida mana ajib bajarishyaptilar va chegara qo'shnilarimiz deymizmi, mana chegaramiz tinch, hech qanday vahimaga o'rin yo'q. O'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Yaqinroqdan olishga iloji bo'lmadi, nimaga deganda mumkin emas ekan. Shuning uchun uzoqroqdan olishga ham harakat qildim. Mana ko'rsalaringiz uzoqroqdan sal mana bu kapacha deymizmi, nima deymizmi, vaqtinchalik nimalar uchun joy qilingan narigi tomon, chegaraning narigi tomoni. Mana xizmat mashinalari ham o'z mana davlat nimasi xizmatida bo'lgan davlat xodim nimalarimiz o'z vazifalarini bajarish uchun mana shay bo'lib turishibdilar. Hech qanday vahimaga o'rin yo'q. Ham yurtdoshi dindoshlarimiz, butun O'zbekiston ahli vahimaga berilmanglar. Vahimaga berilishda umuman shoshilmaylik. Xormanga, yaxshimisiz? Opa, nima bo'lyapti? Qayer bu opa? Surxondaryo sog'inib ketdim. Bu Xariton ko'prigi Termiz shahrida joylashgan. Endi Termiz shahridan sal nimaroq tumani desak ham bo'ladi. Afg'on O'zbekiston mana chegarasi Xariton ko'prigi o'zingiz hamma butun dunyo biladi. Kechagi va bugungi chiqqan mana videolarni ko'rib turibsizlar. Vahimali O'zbekistonda polgonlar bosib kelyapti degan har xil mish-mish yolg'on narsalarni oldini olish maqsadida va mana bizning chegaramiz tinch, mana chegara qo'shnilar deymizmi va boshqa barcha mana shu tinchligimizni qo'riqlaydigan mana shu mutasaddilarimiz, ichki ishlar deymizmi, boshqami, hammasi mana xizmatimizda, bizni tinchligimiz va chegaramizni qo'riqlash uchun mana shu xizmat nimasini olib boryaptilar.